Zo'r hosil bo'lsa, mavsum yaxshi kelsa, 10 milliardgacha foyda qilsa bo'ladi. Bir o'rtog'im sabab bo'lib kelib qolganmiz, bu sohaga kirganmiz to'g'rirog'i. Tarozbon bo'lib boshlaganman birinchi ishimni. Birinchi qadam tarozbon bo'lganman. Начальник qorovul bo'lganman, bosh охран bo'lib. Keyin ovul xo'jaligi bo'yicha rahbar bo'lib, mana hozir Kegili oq oltin klasterini rahbari bo'lib kelib ishlayaptik. Ekin ekishda xatolik qilmaslik uchun yer bilan ko'proq shug'ullanish kerak, yer bilan gaplashish kerak. Misol uchun, mana shu yerimiz bugun topga keldi deylik. Bir kun o'tib ketib, ikkinchi kuni eksak, yo mana shu surdirsak, haydattirsak, уже chiqib ketdi, bir kunimiz yo'qotdik degani. U hosilni siz boyagi 100% oladigan hosilingiz 80% ga tushadi, 70% ga tushadi. Shuning uchun har qanaqa agrotexnikalarini o'z vaqtida qilish kerak. Mehnatimiz kuygan vaziyat bo'lgan. O'sha anaqadan, ekskavatordan искра chiqib ketib, bitta buntimiz paxtamiz yonib ketgan. 250 tonna paxta yonib ketgan. O'sha xatoni qaytib qilmaganmiz, o'sha bizga dars bo'lgan. Qiyin shu bir yil kutgan paxtangizni просто так yoqib yuborish, yonib ketishi, havoga uchib ketgani qiyin bo'lgan. Ну, o'sha dars bo'lgan, bizga qimmatga tushgan shu dars.